Mamlakatimizda yoshlarga oid davlat siyosati doirasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Bu borada davlatimiz rahbarining 2022 yil 19-yanvardagi mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Jumladan Vobkent tumanida ham 44 ta mahalla fuqarolar yig'inida 44 nafar yoshlar yetakchisi faoliyat ko'rsatmoqda. Ular mahallalarda yoshlar muammolarini o'rganish, bandligini ta'minlash, qiziqishlariga ko'ra hunarmandchilik, tadbirkorlikka yo'naltirish borasida samarali ish olib borishyapti. Xususan joriy yil davomida yoshlar tadbirkorligi bo'yicha 280 nafar yoshlarga har bir oila tadbirkor dasturi asosida kredit mablag'lari ajratildi. Natijada ular bandligi ta'minlandi, oilasiga daromad kirdi. 30-iyun yoshlar kuni, shuningdek iyun oyi Yoshlar oyligi munosabati bilan o'tkazilgan bayram tadbirlarida tuman mahallalarining ana shunday eng faol o'g'il-qizlari qatnashdilar. Dastavval tuman hokimligi majlislar zalida rahbar va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Unda viloyat sektor rahbarlari ishtirok etib, yoshlar bilan samimiy suhbat qurdilar. Unda davlatimiz rahbarining yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirish borasida hududlarda olib borilayotgan ishlar haqida to'xtalib o'tishdi. Ichkimga sir emas, ayniqsa pedagoglarimiz juda yaxshi ishlashadi. Yosh, hali endi shakllanayotgan murg'ak xalqni to'g'ri yo'lda uni metodologiyasi, unga qalbiga to'g'ri yo'l topib borish va ijobiy xislatlarni, fazilatlarni singdirish albatta yetakchilardan, tarbiyachilardan, pedagoglardan, ota-onalardan umuman yoshlar tarbiyasiga, ma'naviyatiga mas'ul bo'lgan barcha rahbarlardan bog'liq. Endi albatta bu ishni bajarish uchun tarbiyachini o'ziga ham ma'lum ma'noda nima kerak? Yordam kerak. Psixologlarimiz buni uddasidan chiqadigan maxsus bilimga ega. Muloqot yo'llarini bilishadi. Teran tafakkurli, ilmga janqoq yoshlar. Vobkentli yigit-qizlar muloqot davomida o'z manfaatlarini emas, balki jamiyat ravnaqi, uka-singillarining ertangi kuni uchun xizmat qiladigan takliflarini ilgari surdilar. Xususan yoshlarning kechki paytda sport bilan shug'ullanishi va futbol musobaqalarini o'tkazish uchun tumandagi 40 ga yaqin futbol maydonlarida tungi yoritish chiroqlarini o'rnatish masalasida yordam so'rashdi. Uning ijobiy yechimi masalasida mutasaddi tashkilot a'zolariga tegishli topshiriqlar berildi. Shuningdek, tumanda yoshlar markazi qurish borasida ham yoshlar takliflari ijobiy hal qilindi. Bugun men viloyat hokimiga ikkita taklifim bilan murojaat qildim. Birinchisi o'sha ijodkorlar hamda o'sha viloyat hokimi uchrashuvi bo'lsa, ikkinchisi esa ijodkorlar muzeyi tashkil qilish va ikkalasi ham qanoatlantirildi. Bir oy muddat ichida o'sha muzey tashkil qilinib, foydalanishga topshirilishi hamda ijodkorlarning uchrashuvi ham albatta o'tkazib borilishi inobatga olinishi aytib o'tildi. Biz bundan xursandmiz. Qiziqarli suhbat yakunlangach, tumandagi 44 ta mahalla yoshlar yetakchilariga sport inventarlari hamda musiqa anjomlari topshirildi. Boshlangan tadbirlar kechga yaqin bayramga aylanib ketdi. Tuman markazida vobkentliklar uchun katta konsert dasturi tashkil qilindi. Tadbir avvalida joriy qilingan 5 tashabbus olimpiadasida tuman miqyosida g'olib bo'lgan yoshlar viloyat hokimi tomonidan qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandi. Tadbir bayram konsert dasturi bilan davom etdi. Qo'qon tumanida bo'lib o'tgan tadbirlar ham faol yoshlarni bir davraga jamladi. Rahbar va yoshlar uchrashuvida so'z olganlar o'g'il-qizlar oldidagi vazifalar nimalardan iborat ekanligi, 3-chi renessansni yaratishda faqatgina bilim va salohiyatga tayanish mumkinligi, bunga erishishda imkoniyatlar ko'lami haqida to'xtalib o'tdilar. Ma'lumot o'rinda aytadigan bo'lsak, Qo'qon tumanida bugungi kunga kelib 44 mingga yaqin 30 yoshgacha bo'lgan ertamiz egalari istiqomat qilib kelmoqda. Yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish maqsadida tumandagi 23 ta mahalla fuqarolar yig'ildi. Hamda tumanning 2022 yilda yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar loyihalari ishlab chiqildi. Dastur asosida mahalla, sektor, tuman, viloyat hamda respublika kesimida ezgu ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Suhbat davomida kelajak egalari o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi, o'z takliflarini ilgari surishdi. Jumladan ishtirokchilar madaniyat markazida ovoz yozish studiyasi, asarlarni chop qilish uchun amaliy yordam berishlari so'raldi. Bu masalalar ijobiy hal qilinishi borasida mutasaddilarga tegishli topshiriq
berildi. Uchrashuv davomida tuman rahbari maktabni oltin medal bilan bitirib, oliy ta'limga shartnoma asosida o'qishga qabul qilingan talabaning to'lovi 100% to'lab berilishini ham aytdi. Shu bilan bir qatorda sport maydonlarini tungi chiroqlar bilan yoritish, suzish bilan shug'ullanishni yo'lga qo'yish maqsadida tumanda basseyn qurilishi yuzasidan ham takliflar berildi. Tumanda yoshlar festivalini tashkil qilinishi, yoshlarga bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, ularni madaniyat, san'at, sport sohalariga qiziqishlarini oshirish va qisqa qilib aytganda madaniy xordiq urushlari uchun ancha imkoniyatlar yaratib berdi. Buning natijasida bu shu tadbirlar doirasida bizlar 5 yashabs olimpiadasini o'tkazdik. 5 yashabs olimpiadasida shu sport, madaniyat, ta'lim sohalarida har xil musobaqalarni o'tkazdik va shu 5 yashabs olimpiadasining tuman bosqichi g'oliblari ana bugungi festivalimizda gala konsert doirasida taqdirlashni reja qilganmiz. Qo'qon tumanida 2022 yilda yoshlar daftariga 240 nafar yoshlar kiritilgan bo'lib, ularning bandligini ta'minlash bo'yicha tizimli ishlar olib borilmoqda. Yoshlar daftari jamg'armasi mablag'lari hisobidan 167 nafar yoshlar ijtimoiy qo'llab-quvvatlangan. Bundan tashqari 523 nafar yoshlarga dehqonchilik bilan shug'ullanish uchun yer ajratildi. Qiziqarli muloqot yakunlangach 23 ta mahallada faoliyat yuritayotgan yoshlar yetakchilariga sport jihozlari, musiqa asboblari tantanali tarzda topshirildi. Uchrashuv tadbirlari el suygan san'atkorlar, so'z ustalari ishtirokidagi bayram konsert dasturi bilan davom etdi. Tantanalar rang-barang mushakbozliklarga ulandi.